Hop do'stlar, hammaga salom. Bugun biza do'stlar выживание dodasi bo'ladi. Do'stlar, man what? Qochish kerak. Do'stlar, voh, oyog'im. Do'stlar, bironta uy topib qochish kerak. Man umrim bino bo'lib shuncha yildan beri Minecraft o'ynasam, birinchi marta do'stlar man qorong'ida paydo bo'lishim. Ha, do'stlar, ha, ketib qolsin. Ah, do'stlar. Suv juda muzlagan. Do'stlar, umrim bino bo'lib. Va qishloq do'stlar, ketdik. Qishloqqa yashaymiz. Qishloq qoch. Creeper. O't. Qoch, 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 qoch. Qoch. Qoch, ey, qoch. Qoch, do'stlar, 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 do'stlar. Mana shu uyga kirib olamiz. Qishloq meri ertaga aytamiz. What? Do'stlar. Oh, qutulib oldik. Do'stlar, bu qanaqa uy? Hop. Do'stlar, man umrim bino bo'lib shuncha yildan beri Minecraft o'ynasam, hali biron marta ham kechqurun mirda paydo bo'lmaganman. O, do'stlar, ertalab bo'lsin, keyin gaplashamiz. Qayoqqa yotsam bo'ladi? Ah, mana shu kresloda bugun yotaman do'stlar. Ertaga ko'rishamiz. O, do'stlar, hammaga salom. Do'stlar, men qayerda edim? Do'stlar, kecha nima bo'lgandi? Do'stlar, man kecha esladim. Kecha man shunday merni ochgandan keyin, do'stlar, men kechasi paydo bo'lib qoldim. Do'stlar, bekor sotib olinmanda. Do'stlar, men obunachilarimdan boshqa Minecraft turini sotib olgandim. Va bu viruslangan ekan, buzilgan Minecraft ekan do'stlar. Bu hozir chiqaylikchi, qishloq meridan so'raymiz. Hech kim yo'q, bo'ldi. Qishloq meridan so'raymiz. Hop. Yo'q, to'xta. To'xta. Qishloqi. Va qishloqqa to'xta. Qishloqi. Va qishloq menga qara. Qishloqi, sen merda uyini qayoqqaligini bilasanmi? Ha, burilganda chap tarafda bor. Aha, rahmat. Hop. Hop. Ey, o'rgimchak. O, qalaysan, sigir? Bo'lmasa. Mana. Qayerda dedi? Burilgandan chapga dedimi? Hozir qoch, qoch, qoch. Ha, burilgandan chapga bo'lsa, mana bu do'stlar. Mer uyiga ekanmi do'stlar, qaraymiz. Va mana mer uyiga ekan. Mer, qalaysan mer? Mer, mer to'xta. Mer, mer. Ha, Rekki, qalaysan? Men seni taniyman. Anavi YouTube'dan ko'rganman. Ha, ha, keling, nimaga qochib ketdingiz, ey? Keling, ey. Ha, mana. Ha, mer, bu nechinchi qishloqda? Bu 281-qishloq. Ha, yaxshi. Do'stlar, bu 281-qishloq ekan. O, do'stlar, ketdim men endi. Do'stlar, nimaga qorong'i tushib qoldi? What? Do'stlar, uyga qaytish kerak. Uyga qaytish kerak, do'stlar. Do'stlar, uyga qaytish kerak. Hozir bo'lmasa zombi meni o'ldiradi. Ochil eshik. Ha, bo'ldi. Eshikni yopamiz. Do'stlar. Do'stlar, men sotib olgan Minecraft buzilgan do'stlar. Demak, Minecraft buzilibdi do'stlar. Nimaga axir do'stlar, Minecraft buzilibdi. Endi nima qilamiz do'stlar? Do'stlar, nimaga? Hozir mer bilan ko'rib chiqdim, сразу qorong'i tushib qoldi do'stlar. Oynadan qarasak mana, сразу qorong'i tushib qoldi do'stlar. Bu 281-qishloqqa nima bo'lyapti yoki Minecraft buzilibdimi do'stlar? Qaranglar. Voy do'stlar, o'zi meni uyqum ham kelmayapti do'stlar. Men boyini uxlagandim o'zi. Men boshqa uyga ko'chaman do'stlar. O'zi meni bilishdi. Meni orqamdan yurishyapti hamma zombilar. O'zi chiqsam aniq o'laman do'stlar. 100% o'laman. Iloji yo'q do'stlar. Yana uxlayman. Xayr do'stlar. Do'stlar. Umuman uxlolmadim do'stlar. Qanaqadir zombi ovozlarim, yey. Sizlarga ham eshitiladimi yo'q bilmadim, hali kechqurun menga mana bunaqa ovozlar eshitildi. Javob berasan, javob berasan degan ovozlar eshitildi do'stlar. Umuman uxlolmadim do'stlar. Minecraft buzilibdi do'stlar. Hali ham qop-qorong'u, jitellar hali ham uxlamabdi. Men jitellarni uyga borib uxlayman do'stlar. Qo'rqyapman borku. Juda qo'rqyapman, ketdim. Do'stlar, men jitellarni uyga boraman, ketdim. Qoch! Qoch! Men ana shu jitel uyga qolaman. Do'stlar, do'stlar. Oh. Jitel, bugun san bilan yotay, iltimos, qo'rqyapman-da. Ey, nima meni uyimga kirding? O'zing uyga yotaver, meni uyimda yotma. O'zi meni uyim kichkina, tushundingmi? Shunday qilma, bu Minecraft buzilganmi deyman-da. Uncha bir kun siz sanikida yotib turay, iltimos. Yo'q, bor uyingga yoki bu qishloqdan chiqib ket, bor. O'zi merga aytib beraman. Bor, ha, bo'pti. Eh, do'stlar, o'zi ertalab bo'lyapti. Qachon bu qara, o'zi ertalab bo'pti-da, shu yoqqa kutib turay. Ha, faqat tashqariga chiqib kutibdi. Meni juda uyqum kelyapti. Kechasi bilan uxlolmadim, uxlatmading meni. Ha, ha. O'zi ertalab bo'pti, mana quyosh chiqyapti do'stlar. Mana hozir zombilar o'ladi va men yana erkin chiqa olaman do'stlar. Hozir to'xtab tur, ertalab bo'lsin. Hozir ertalab bo'lsin. Ha, mana shu yoqqa mana kutib turaman. Voy, voy, do'stlar. Do'stlar, do'stlar. Do'stlar, qoch, ot, ot, ot. Do'stlar. Zombi kirib keldi do'stlar. Do'stlar, nima bo'ldi hozir? Ha, quyosh chiqqandi, lekin skelet kirib keldi. U qishloq o'zi ketibdi ertalabdan. Oh, do'stlar, yomon qiynalyapman-da bu buzilgan Minecraftda. Tezroq tugasa edi. Qornim ham och qoldi, jonim ham kam qoldi do'stlar. Ertalab tursinchi. Oh, ana qishloqqa. Xo'p, oh, nimadir yeb olmasam do'stlar, juda ham qornim ochib ketdi. Nima bor do'stlar yeyishga? Eh, bironta bog' yo'q ekanmi do'stlar? Bog', bog' kerak bizga. Nahotki bu qishloqda bog' bo'lmasa do'stlar? Oh, ketdik, ketdik, ketdik. Oh, ko'p bola daraxtlar bor ekan. Lekin bizga ovqat kerak do'stlar. Ovqat yo'q bizda, ovqat. Do'stlar. Ana do'stlar, ovqat yo'q bizda. Ay do'stlar. Nima qilamiz, bu nima ekan? Ha. Xo'p. Do'stlar, yana qorong'i tushib qoldi. Borish kerak uyga yana. Borish kerak, borish kerak, borish kerak. Qoch. Qoch. Qoch, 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 qoch. Qoch. Orqamdan kelyapti. Orqamdan kelyapti. Creeper, creeper, creeper. Ha. Zombi, qoch. Men uyga kira olmayman, uyga kirsam o'ldiradi. Uyga kirsam o'ldiradi. Do'stlar, ye, ye, ye. Voy do'stlar, sraz ertalab bo'ldimi? Nima bo'lyapti do'stlar? Har xil ovozlar eshitilyapti menga. Do'stlar, men bu Minecraftdan chiqib ketaman. Va do'stlar, meni juda qornim ochib ketdi, lekin yeyishga bir buta non ham yo'q do'stlar. Hamma atrofda zombi tiqilib ketgan. Uf. Hali hech kim chiqmaydi. Uf. Do'stlar, go'shtmi? Yaxshi do'stlar, go'sht. Go'sht do'stlar, endi maza qilib yeymiz. Oh, xom ekan, mayli yeyveramiz do'stlar. Mana do'stlar. Do'stlar, bu zombiyni go'shti ekan. Do'stlar, so'rma o'zi do'stlar. Oh, do'stlar, men zaharlanib qoldim. Do'stlar, zaharlanib qoldim. Zaharlanib qoldim, do'stlar. Endi nima qilsam ekan, a? Do'stlar, boramiz. Uyga boramiz. Kiraylik, kiraylik, o'zi o'ldirib ketadi zombilar. Xo'p, yop eshikni, yop. Hop. Do'stlar, xullas, do'stlar, xullas, bu Minecraft menga umuman yoqmadi, do'stlar, umuman yoqmadi, do'stlar, umuman. Kimdan sotib olganman, u hali javob beradi, do'stlar. Ah, bu videoni ikkinchi qismini olishim uchun to'g'ri sizlarga yoqadi ikkinchi qismi, do'stlar. Bu videoda ikkinchi qismini olishimiz uchun sizlardan 50 ta like kutaman, do'stlar. Albatta sizlar buni bir kun yoki 2 kun ichida yig'ib berasizlar, sizlarga ishonaman, do'stlar. Xo'p, do'stlar, xullas, men shunday osmonga qarasam, 1 2 3 desam, mana u mana o'zi, do'stlar, сразу kech tushib qolyapti. Do'stlar, bu nima bu? Buzilgan Minecraftmi, do'stlar? Nima bo'lsa bu? Mana hozir mana shunday ko'chaga chiqaman desam, mana yana ertalab bo'lib qoldi, do'stlar. Nima bu, do'stlar? Kimdir ayta oladimi, do'stlar? Nima? Ye. Oh, mana. Nima bu? O'zi tushsam yerga zombi o'ldiradi. O'zi tushmasam, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushmasam mana o'ttiraman. Ah, oyog'im, ah. Mana, mana u yaxshi golem. Yaxshi. Chetda bironta житель, qani житель? Житель. O житель. Qani житель lar? Do'stlar? Golem qalaysan, yaxshimisan? Ha, bo'ldi. Do'stlar, житель lar qani? E? Do'stlar, a mana, mana, mana. A, житель, yaxshimisan? Qara, menga bitta anaqa qilib ber. Ishing yo'qmi hozir? Voy. Qayerda paydo bo'lib qolding, baqaki? Bo'ldi, qara, hozir pulimni chiqaray, senga aytaman. Qara, senga bitta e? Do'stlar? Bu odatiy hol bo'lib qoldi o'zi, do'stlar. Senga e, qani do'stlar? Do'stlar? Вот. Житель qani? Do'stlar, men chiqib ketaman Minecraftdan. Uyimga boray, do'stlar, chiqib ketaman, yoqmayapti bu Minecraft. Menga umuman yoqmadi bu. Kim bergan bo'lsa ham bu nomard ishini qilgan, do'stlar. Menga umuman yoqmadi bu Minecraft. Xullas, kiramanda uyimga yotaman, do'stlar. Hozir bo'pti. Bo'pti, do'stlar. Hammaga xayr, like, komment, like bosib, komment yozishni unutmang, do'stlar. Unchalik qo'rqqandan tilim ham aylanmay qolyapti, do'stlar. Xo'p, like, komment, подписка kutaman, do'stlar. Bu videoda ikkinchi qismi bo'ynakida 50 ta like chiqadi, do'stlar. Hammaga xayr. Bu Minecraft menga yoqmadi. Minecraft buzildi, do'stlar. Hammaga xayr. Video tugadi.